BMW iX yaxshigina do'ppo'psalari ko'paygan. Qarang, oddiy misol, mana bu xrom detallari goldli. И saloniga qarang, saloni ham, bismillah, полный sakkizlik Bowers Wilkins akustika sistema, подголовник dan akustika ekan. И плюс mana полный алькантара сиденья lar ekan, shuni o'zi do'ppo'psa ekan. Mana bu хрустальный, mana shulari ham do'ppo'psa. Head up display, mana qarang, salon yorib yuborgan. Shunaqangi qulay, mana bu o'tirganda o'rta kengku, ochiq, juda ham moshina salon keng ko'rinadi. BMW iX 40i bu, adashmasam 400 запас ход deyiladi. 2022-yil, 61 000 пробег, краска si top toza. Buni bilasiz, краска si urilgan purilganlarida anavi auksiondan olingan emas, bu tozasi. Manimcha, официальный dan olingan bo'lsa ham kerak, bilmadim. Официальный da adashmasam 130 000 turadi moshinani yengisi. Shuni срочный ga 46 500ga top tozasini bosib yuborsangiz bo'ladi, bosib yuboring.